iqtidorli yoshlarni aniqlash, tanlash, o'qitish va tarbiyalash, yosh iste'dodlarini yanada qo'llab-quvvatlash hamda rag'batlantirish. Davlatimiz rahbari imzo chekkan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligini tashkil etish to'g'risidagi farmon hamda mazkur agentlik faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlariga oid qaror ana shu kabi maqsadlarni ko'zda tutadi. Yoshlarimizning mustaqil fikrlaydigan, yuksak intellektual va ma'naviy salohiyatga ega bo'lib, dunyo miqyosida o'z tengdoshlariga hech qaysi sohada bo'sh kelmaydigan insonlar bo'lib kamol topishi, baxtli bo'lishi uchun davlatimiz va jamiyatimizning bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etamiz. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan ushbu g'oya bugun hayotimizda o'z tasdig'ini topib bormoqda. Yoshlarning iqtidorini erta aniqlash, ularning intilishlarini qo'llab-quvvatlash, ilm cho'qqilarini zabt etishlari uchun zarur shart-sharoit yaratish maqsadida ta'lim tizimimizda yangilik bo'lgan 9 ta ijod maktabi, 3 ta ixtisoslashtirilgan maktab faoliyati yo'lga qo'yildi. Shuningdek, prezident maktablariga asos solindi. Bu ishlarni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish, shuningdek, umumta'lim muassasalari faoliyatini boshqarish va tashkil etishning maxsus tizimini yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligini tashkil etish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Farmon bilan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi tashkil etilishi belgilandi. Doimiy ravishda takomillashib boradigan tizim yaratilyapti. Shuning uchun ham prezidentimiz buni alohida agentlik tuzish bo'yicha qaror qabul qildilarki, ya'ni nomiga maktablar tuzish emas, buni bir unikal o'ziga xos bir andoza maktab sifatida shakllantirish bo'yicha vazifa qo'yildi. Ijobiy katta o'zgarishlarga bir zamin bo'ladigan loyiha bo'ldi. Farmonda agentlikning asosiy vazifalari tasdiqlanib, faoliyat yo'nalishlari ko'rsatib o'tildi. Agentlikka aynan asosiy maqsadi shu iqtidorli yoshlar bilan ishlash tizimini yanada rivojlantirish, ularga yagona siyosat rivojlantirish, iqtidorli bolalar bilan ishlash tizimini yangiliklar orqali rivojlantirish. Agentlik orqali mana shu maktablarda, mana shu ijod maktablarida, prezident maktablarida, ixtisoslashgan maktablarda bolakaylar bilan ishlaydigan kuchli pedagoglarni aniqlash, ularni ham tayyorlash, malakasini oshirish maqsad qilib yuzlangan. Ta'kidlash kerakki, agentlik respublika davlat boshqaruvi organi hisoblanadi. Demak, uning vakolati doirasida qabul qilgan qarorlari barcha davlat organlari va boshqa tashkilotlar, mansabdor shaxslar va fuqarolar uchun bajarilishi majburiydir. Xususan, agentlik prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar uchun o'rnatiladigan davlat ta'lim standartlarini tasdiqlaydi. Farmonda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi qoshidagi o'qituvchi ilmiy uslubiy nashriyot markazi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar uchun darsliklar va o'quv uslubiy qo'llanmalarini tayyorlash va nashr etish bilan bog'liq ishlarni muvofiqlashtirishi belgilab o'tilgan. Farmonga ko'ra, Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi huzurida Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish jamg'armasi tashkil etiladi. Buni manbalarini shakllantirish etib, jismoniy yuridik shaxslarning homiylik mablag'lari, xorijiy davlat grantlarining mablag'lari, shu bilan birga Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni joriy saqlash xarajatlari davlat byudjeti hisobidan moliyalashtiriladi. 2019 yilda ijod maktablarini saqlash bilan bog'liq xarajatlar uchun 10 milliard so'm, ixtisoslashtirilgan maktablarni saqlash bilan bog'liq xarajatlar uchun 7 milliard so'm ajratish ko'zda tutilgan. Farmonga muvofiq agentlik prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni uchun ajratilgan mablag'larni tasarruf etuvchi etib belgilangan. Jamg'arma mablag'lari prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni qurish, rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash va ularda sport zallari, o'quv laboratoriya xonalari, maydonchalar va boshqa infratuzilma obyektlarini tashkil qilish orqali o'quv korpuslarini kengaytirishni moliyalashtirishga, prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarda o'quv xonalarini, sport anjomlari, musiqa asboblari, kompyuter texnikasi va boshqa zaruriy asbob-uskunalar bilan jihozlashga yo'naltiriladi.
Farmon asosida 2020-2021 o'quv yilidan boshlab ijod maktablarida har bir sinfdagi o'quvchilar soni 20 nafarni tashkil qiladi. Ijod maktablarida bir shtat birligida kutubxonachi lavozimi kiritiladi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari o'quvchilarning ijodiy iste'dodini rivojlantirishga qaratilgan mashg'ulotlar olib boradi. Bu farmonda alohida uqtirilyapti, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari ijod maktablarida ijod o'quvchilarini ijodiy qobiliyatini oshiradigan, o'sha rivojlantiradigan yo'nalishlar bo'yicha dars beradi deyapti. Va yana bir muhim jihat, o'sha maktablarda ijodiy faoliyat bilan, pedagogik faoliyat bilan shug'ullanadigan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolarining mehnatiga haq to'lash tizimi aniq belgilab berilyapti. Adabiyot sohasida emas, balki ijodning, san'atning boshqa turlari, kino, tasviriy san'at, haykaltaroshlik, amaliy san'at va boshqa turlari bo'yicha eng o'sha yaxshi, eng dunyo adabiyoti, san'ati, madaniyat tarixida joy olgan 100 ta asarni mukammal darajada o'qib o'rgansin degan bir talab qo'yilyapti. Aytilyaptiki, ijod maktabida o'sha sinflarda ta'lim olayotgan o'quvchilar soni 20 nafar deb belgilansin deyilyapti. Shu paytgacha ma'lumki, o'sha o'quvchilar soni 30 nafar edi. Bu aytaylik oddiy odatdagi maktabda bo'lsa, bu balki to'g'ri bo'lar. Tabiiy holdir, lekin har bittasi bir alohida ijodiy qobiliyatga ega bo'lgan, har bittasi bilan alohida shug'ullanish shart bo'lgan bunday ijod maktablarida 30 ta o'quvchi ko'p edi. O'qituvchi o'sha 1 soat mobaynida o'quvchilar bilan alohida individual bir shug'ullanishga imkoniyati yo'q edi va mana shu yaxshi bir o'zgarish bo'ldi. 2020 yil 1 yanvarga qadar ijod maktablarining kutubxonalari Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasi axborot resurs bazasiga ulanadi. O'quvchilar o'z ta'lim muassasalarida turib kutubxonaning keng resurs bazasidan foydalanadi. Ta'lim muassasalari o'rtasida o'tkaziladigan turli xalqaro forum, anjumanlarda ishtirok etadi. Video konferens aloqa tizimlari orqali xorijiy mutaxassislar bilan tajriba va fikr almashishlari mumkin bo'ladi. Belgilangan vazifalarni to'laqonli bajarilishini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligining tashkiliy tuzilmasi tasdiqlandi. Mazkur qarorga muvofiq agentlik direktoriga agentlik huzuridagi Prezident ijod ixtisoslashgan maktablar faoliyatini takomillashtirish jamg'armasi mablag'lari hisobidan qo'shimcha shtatlar kiritish huquqi berildi. Undan tashqari ta'lim muassasalarining yuqori malakali xodimlarini, xorijiy ekspertlarni jalb qilish huquqi berildi. Bo'ysunuvdagi tashkilotlarni yangidan tashkil etish va ularni tugatish bo'yicha qarorlar qabul qilish huquqi berildi. Agentlik moddiy texnik bazasini mustahkamlashga 2019 yilda 3 milliard, 2020 yilda 7 milliard so'mgacha bo'lgan mablag'lar ajratish ko'zda tutilgan. Prezidentimiz qaysi bir ijod maktabiga borsa aytadiki, bu maktablardan necha yilda hech bo'lmasa bitta Abdulla Aripov, bitta Erkin Vohidov, bitta Halima Xudoyberdiyev va kabi agar shoir yoki shoira yetishib chiqsa, bizning maqsadimiz amalga oshgan bo'ladi degan gapni aytadilar. O'ylaymanki, bugun qilinayotgan ishlar, mana shu muhim tarixiy farmon va qaror mana shu ezgu maqsad yo'lida xizmat qiladi. Prezident maktablari ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarda bilim olayotgan bolalarning maqsadlari yuksak, orzulari buyuk. Yuksak darajadagi e'tibor ularning ijodiga ilhom, intilishlariga rag'bat bermoqda. Davlatimiz rahbarining mazkur farmoni ham yangidan yangi iste'dodlarni kashf etishga, yuksak bilim va tafakkurga ega yangi avlod vakillarining maydonga chiqishiga zamin yaratadi.